Barchaga assalomu alaykum azizlar, siz YouTube olamidan Sanjar Time kanalidan tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlarga o'sha Instagramda juda ko'p videolari chiqdi, ya'ni Hindistonda bo'layotgan voqealar, musulmonlarga bo'layotgan zulm, ya'ni xalq mitingi, shu narsani sizga ochiqroq, ya'ni podrobniy ko'rsatib tushuntiramiz. U yerda nima sababdan bu narsalar bo'layotgani, nima sababdan bunaqa qo'zg'olon ko'tarilib ketgani, albatta 3 kun bo'ldi bu qo'zg'olon ko'tarilganiga. Barchasini sizga ko'rsatamiz va tushuntiramiz do'stlar. Kanalda yangi bo'lsangiz podpisatsiya bo'ling, albatta qo'ng'iroqcha tugmachasini bosishni unutmang. Videoroliklar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like tugmachasi bilan baholab o'ting. Qanunda biz videoroligimizni boshlaymiz. Yangi Dehli, 27-fevral, Ria Novosti. Hindiston Tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Ravish Kumar yangi Dehlidagi tartibsizliklar masalasini siyosiylashtirmaslikka chaqirdi. Yangi Dehli shimolida 4 kunlik to'qnashuvlar natijasida fuqarolik qonuni tufayli kamida 34 kishi halok bo'ldi va 200 dan ortiq jarohatlandi. Majipur, Jafrobod, Chandbadh va Karal Nagar tumanlarida to'qnashuvlardan so'ng Dehli hukumati u yerda komendantlik soatini joriy etdi. Va Dehli bosh vaziri Arvind Kejrival hukumatni ushbu hududlarga qo'shinni joriy etishga chaqirdi. AQSh xalqaro diniy erkinlik komissiyasi USKIFR chorshanba kuni zo'ravonlikdan qo'rqib, Hindiston hukumatini barcha fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash uchun shoshilinch choralar ko'rishga chaqirdi. USKIFR komissari Anurama Bhargava bu hodisalar butun mamlakat bo'ylab musulmonlarni saylov huquqlaridan mahrum qilish maqsadida Hindistonda amalga oshirilayotgan urinishlar nuqtai nazaridan yanada bezovtalanmoqda dedi. Biz USKIFR ommaviy axborot vositalari va Dehli zo'ravonligining so'nggi epidemiyasi bilan bog'liq bir qator kishilarning sharhlarini ko'rdik. Ular noto'g'ri va masalani siyosiylashtirishga qaratilgan ko'rinadi. Bizning huquqni muhofaza qilish organlari zo'ravonlikning oldini olish va ishonch va normal hayotni tiklashni ta'minlash uchun joylarda ishlaydi. Bu jarayonda hukumatning yuqori martabali vakillari ishtirok etdi. Bosh vazir tinchlik va birodarlikni ochiqchasiga chaqirdi, deb yozadi Kumar Twitter'da. Uning so'zlariga ko'ra, Hindiston hukumati mas'uliyatsiz so'zlar qilmaslikni talab qilmoqda. Hindiston parlamenti tomonidan qabul qilingan fuqarolik to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishlarga muvofiq, musulmon bo'lmagan qo'shni mamlakatlardan qochoqlar Afg'oniston, Pokiston va Bangladesh, agar ular uyda ta'qiblarga duch kelsa, Hindiston fuqaroligini soddalashtirilgan tartibda olishlari mumkin. Qonun tuzatishlar konstitutsiyani buzgan deb hisoblaydigan hind musulmonlarining noroziligini keltirib chiqardi. Chunki ular rasmiy ravishda dunyoviy mamlakatda diniy asosda fuqarolarning bir qismini zulm qilishdi. G'azab shuningdek shimoliy sharqiy davlatlar aholisi tomonidan ham ifodalangan bo'lib, ular hozirgi kunda Bangladeshdan millionlab odamlar o'z hududlarida qonuniy ravishda joylashishini mumkinligidan qo'rqishadi. Bu norozilik tashkilotchilarning fikriga ko'ra, mahalliy aholi manfaatlariga tahdid solmoqda. Muxolifat qonun kamsituvchi deb hisoblaydi, chunki u musulmonlarni fuqarolik olish imkoniyatidan mahrum qiladi. Garchi rasmiy ravishda 1.3 milliard aholisi bo'lgan dunyoviy Hindistonda islom izdoshlari aholining 10%dan ko'prog'ini tashkil qiladi. Tanqidchilarning fikriga ko'ra, bunday sharoitda diniy mansublik fuqarolikni olish sharti bo'lmasligi kerak. Do'stlar, ushbu xabarimizni Rio Novosti'ga tayangan holda sizlarga barcha ma'lumotlarni yetkazdik. Agarda videorolik yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga podpisatsiya bo'ling. Albatta, barcha yangilikni birinchi bo'lib ushbu kanaldan ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilan Kamina Sanjar bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat.